Hay qarindoshlar. Bugun manikiga kelmoqchi ekansizlar, boya gruppada Telegramda o'qib qoldim. So'ramasdan kelyapsizlarmi sizlar? Nima, sizlarga mani uyim karvonsaroymi? Voy, pochting dotdi baradi. Voy, urug'inga o'tchisim, uncha bir it urug'san deyapti menga. O'shaning uchun mayli bo'pti, kelmadim, yeyman kellaring. Faqat sar bet bormi? Jinnini yoqib quppa qurvan ikkita qo'lingni buningga tiqib kelasanlar. Bir tuzuqroq bir go'sht bo'sh. 5-6 ta non, meva cheva, bunda odam yeydigan narsasini o'zi ko'tarib keladi-da. Har safar mehmon qo'rib sanlar nima? Kapilligini olganmanmi? Poching qo'yib yuboradi mana ye, abding qurg'urlar. Nima bo'lsa ham, nima nechil yashaganimda ham baba kuyov-da. Gapiryapti menga. Kesalaring cho'ntagingni pok qaytirib kellaring. Qo'ling quruq kelmoqchi qaysi biring? Bo'ling xarakteringizni hammaga ko'rsatmay, oy. Ko'ningi tegib qoladi ham demaysiz. Qarindoshlar, assalomu alaykum, qalaysizlar gruppadagilar? Короче, oyimga e'tibor qilmanglar, mana shunaqa nervini yo'q qolganlar, hozir bizaga ham zahrlarini chochib tashayaptilar. Так что bugun kelaveringlar. Bayramga o'tiramiz, takoy lohki men o'zim kutib olaman sizlarni, shashlik-pashlik qilib. Mazza qilamiz, hech qanaqa bozor-mozor qilmanglar, xo'pmi? Mana xolam sizdan xafa bo'ldi. Oyi, nimaga xafa bo'ladi xoling? Nima deyapti? Mana o'lib turganimiz yoningni uyiga boraman deb deyapti oyi. G'alat qiluvlaringiz bor-da oyi. Kelmasa kelmasin. O'ligimga ham kelmasin, yetib qo'y. Bo'pti xola, xafa bo'lmang bo'pti. Men uchun kelaveringlar bo'ldi oyi. Sal mana shunaqa bo'lib qolganlik, e'tibor qilmanglar. Davay, bugun o'tiramiz. Kelinglar, xafa bo'lmanglar, oyimdan bo'ldi, kelaveringlar. G'alatimiz, soyi. U menga qaralaring, vobshe-to mening erim tinch. Menga deyapsan. Temadim telefoningizga Hoshim aka, kodini bilmayman-ku. Ma'zangi necha marta aytganman telefonim ushlamagin deb. Qo'ling chaqib qolmaydi bir marta olsang, tushundingmi? Mordin bizvoraman, komosh asabimni buzyapsan. Voy, ushlayman men telefoningiz, boshingizdan qossin. Men oling shu telefoningizni.